Jondor tumanida yagona bo'lgan va siz kutgan kiyimlarni kimyoviy tozalash korxonasi ishga tushdi. Siz bu yerda barcha turdagi kiyimlaringizni, ko'rpalaringizni, hattoki pardalaringizgacha yuvdirishingiz mumkin. Bu sizni ortiqcha tashvishlardan xalos qiladi. Bu kimyoviy tozalash korxonasida nafaqat kiyimlaringiz tozalanadi, balki dazmollanib, sizga qadoqlangan holatda taqdim qilinadi. Bu korxonada nafaqat kiyimlaringizni tozalatishingiz, balki rangi eskirgan kiyimlaringizni rangini qayta tiklatish imkoniyati ham bor ekan. Bizning nomimizdan tashrif buyurgan har bitta mijozga 1-iyungacha 10 foizli chegirma amal qiladi. Shoshilamiz. Bizning nomimizdan tashrif buyuring va chegirma narxlarda toza kiyimlarga ega bo'ling. Manzil qayerda deysizmi? Jondor tuman Yangi bozorga bormasdan, Kalsoga yetmasdan, Burgutbarni ro'parasidagi kiyimlarni kimyoviy tozalash korxonasi. Albatta tashrif buyuring va Jondordan gapiramiz Instagram profiliga obuna bo'ling.